ikki tipga bo'linyapti, rostmi? Haqiqiy tadbirkorlar o'tiribdi-yu, ishchilaringiz bor-ku, shu gapni tasdiqlab yuboringlar, iltimos. Pareto samarasiga tushyapti bu. Pareto samarasini ko'pchilik biladi. Nima edi u? 80ga 20 qoidasi. Buni hayotni siz istagan jabhangizda ishlatsangiz bo'ladi, Pareto samarasi. Hozir menejmentdan boshlaymiz, eng mayda detallaringizgacha, hatto yeydigan ovqatingizgacha, boradigan restoraningizgacha isbotlab beraman. Pareto samarasi shunday narsaki, sizni 20% lik harakatlaringiz 80% natija beradi. 80% harakatingiz 20% natija beradi. Pareto qonuni deydi buni.